Alo, Husayn og'a? Sinan, ovozini ko'tar. Og'a, men Men ham Sinan mendan qarzini bermaslik uchun qochyapti deb o'ylagandim. Xo'sh, uzuk unga yoqdimi? Og'a, sizga keyinroq qilaman, maylimi? Hozir band edim. Lekin ziraklar yoqqan. Ular maxsus ishlangan edi. Og'a, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xayrli tun. Ziraklar kimga yoqishi kerak edi? Senga-da. Sinan, axir men zirak taqmayman-ku. Quloqlarim hali teshilmagan ham. Bilaman, sevgilim, senga syurpriz qilmoqchi edim. O'sha ziraklarni Arzuga olding, to'g'rimi? Kimga? Alo, Sinanim meni. Alo, sevgilim, shu paytda qo'ng'iroq qildim. Nima qilay? Hayajonlanib ketyapman. Bilasanmi, dorixonadan test olgandim. Ijobiy chiqdi. Sevgilim, menimcha homiladorga o'xshayman.